mening otam boy emas edi men uch marotaba institutga hujjat topshirib har uch urinishda ham muvaffaqiyatsizlikka uchradim men garvard institutiga o'n marotaba hujjat topshirdim va baribir institutga kira olmadim ular meni xohlashmadi chog'i so'nggi urinishim esa o'qituvchilar kolleji bo'ldi bu oliygoh shaharda uchinchi yoki to'rtinchi darajada turardi o'ttiz marta ish uchun ariza topshirib o'ttiz marta ham rad etildim o'shanda bular men uchun og'ir edi men dahshatga tushib qolgandim so'ng universitetda dars berishni boshladim maoshim oyiga 10 dollardan tushardi chunki men yaxshiroq ish topa olmagandim 1994 yilda men internet nomli narsa yaratish to'g'risida munozaralar boshladim 23 kishi bu fikrga qarshi chiqib bu ahmoqona g'oya biz internet degan narsa haqida eshitmaganmiz va sen kompyuter haqida hech narsa bilmaysan deishdi. men hech qachon o'zimni aqlli deb o'ylamaganman mening muvaffaqiyatga erishishimga hech kim ishonmagan hamma <hans> shunday derdi bu bola boshqacha o'ylaydi uning o'ylashi şey ahmoqona u hech qachon amalga oshmaydigan narsalar haqida o'ylab yuradi men bankdan 3000 dollar qarz olishga urindim bu harakatlarim 3 oy vaqtimni olgan bo'lsa-da, men baribir qarz ola olmadim 30-40 ga yaqin katta biznesmenlar bilan gaplashib ko'rdim va ularning barchasidan rad javobini oldim bu g'oyangni unut deyishdi ko'pchilik insonlar alibaba rasvo model deb aytishardi Menese, men esa men bunga ishonaman agar ishlashda davom etsak u katta natijalar olib keladi deb javob berardim biroq men alibaba bugungi kundagidek katta muvaffaqiyatga erisha oladi deb o'ylamaganman meni kelajakda nimadir kutib turganiga ishonardim va buni isbotlash uchun qattiq mehnat qilishimga to'g'ri keldi bu tajriba oson kechmadi biz o'n sakkizta tashkilotchilar ellik ming dollar yig'ishga muvaffaq bo'ldik va ishni boshladik dastlabki 3 yilda biznesimizdan 1 dollar ham sof foyda topa olmadik bu og'ir edi siz hech qancha pul ishlamaysiz ammo g'aroyib natijalarga da'vo qilasiz axir hech qanday foyda ko'rmayapsiz-ku. buni internet deydilar ha ammo nima qilibdi siz millionermisiz hozirmi yo'q bo'lishni xohlaysizmi ha umid qilaman unday bo'lsa men nima uchun sira ortga qaytmadim chunki mijozlardan minnatdorchilik mazmunidagi ko'plab xabarlar kelib turardi ular shunday deb yozardi bu juda ajoyib narsa biz sizga to'lov qila olmaymiz ammo bu narsa bizga yordam berdi agar bizlarga yordam berishda davom etsangiz siz qachondir muvaffaqiyatga erishasiz men bu gaplarga ishondim biznesimizni qadamba qadam kichik kichik narsalardan qurganmiz infratuzilmaning ekotizimini ham oz ozdan shakllantirdik mana endi 16 yil o'tib bizning alibaba shuningdek tmo Taobao guruhlarimiz hamda alipay kompaniyamiz mavjud va odamlar bizni aqlli deb atay boshladi bunday kompaniyani qanday qilib yaratganimizning ular uchun qiziqarli edi bill Gates, Warren Buffett, Jack Welch, Larry Page, mark Zuckerberg. bu insonlar va o'zgalar o'rtasidagi farq shundaki ular doim kelajakka ke ijobiy nuqtai nazar bilan yondashadilar ular hech qachon shikoyat qilishmaydi aksincha boshqalarning muammolarini hal qilishga harakat qilishadi agar ijobiy qarashga ega bo'lsangiz har doim imkoniyat topiladi odamlar bir xil savollarni so'rashadi jek imkoniyat eshiklari qayerda mening ishim yo'q mening unim yo'q bunim yo'q sizda mavjud bo'lgan eng yaxshi qobiliyat bu yosh ekanligingiz shikoyat qilmang boshqalar shikoyat qilishlariga yo'l qo'yib bering odamlar shikoyat qilayotgan joyda doim imkoniyat mavjud bo'ladi qanday o'zgartirishlar kiritishingiz mumkinligi haqida o'ylang o'ylab topganingizdan so'ng darrov ishga kirishing men ko'plab yosh insonlar bilan uchrashganman ular kechqurun fantastik g'oyalarni o'ylab yotishadi ammo ertalab turganlarida doimgidek har kungi ishlariga borishadi agar tadbirkor bo'lmoqchi bo'lsangiz boshqalar natijani olib kelishidan oldinroq harakat qilishni boshlashingizga to'g'ri keladi o'zgalar uxlab yotgan chog'larda ishlash uchun o'rningizdan turishingiz lozim boshqalardan ko'ra ko'proq jasoratga ega bo'lishingiz kerak men yoshligimda Ganzo West ko'liga borganman u yerda bir mehmonxona mavjud bo'lib ko'plab chet ellik sayohatchilar o'sha yerga tashrif buyurishardi men u yerga har kuni ertalab soat 5 da inglizchani o'rganish uchun borar edim chet ellik sayohatchilar kelishar va men ular orqali ingliz tili bilan shug'ullanardim nima uchun ayni shu vaqtni tanlaganim esimda yo'q o'shanda shuni anglab yetdimki chet ellik mehmonlar menga aytib bergan har bir narsa ota onam o'qituvchim aytib bergan narsalardan va men gazetada o'qigan narsalarimdan mutlaqo farq qilar ekan. o'shandan beri men har bir narsani o'z miyam bilan o'ylashga o'rgandim fikrlash uchun o'z miyangizni <laughs> ishlating <laughs> har qanday inson uchun ertaga bu yangilik harakat qiling olg'a yuring investorlar nima deyishidan qat'i nazar do'stlaringiz yoki ota onangiz sizga ishonish ishonmasligidan qat'i nazar siz o'zingizga va g'oyalaringizga ishoning jamoangiz ham sizga ishonadi kechasi va kunduzi tinim bilmay ishlang xatolar qiling yiqilgan odamgina balandroqqa ko'tarila oladi agar o'zingiz uchun ishlamoqchi bo'lsangiz boshqalar to'g'risida o'ylang chunki boshqa odamlar muvaffaqiyatga erishib baxtli bo'lgan chog'dagina siz ham muvaffaqiyat qozonib baxtli bo'la olasiz pul to'g'risida xavotir olmang pul odamlarga ergashib kelaveradi odamlar esa o'z orzulariga ergashishlari kerak agar qandaydir orzu maqsadlaringiz bo'lsa hoziroq ularning orqasidan quvlang hoziroq ularning ortidan quving matnni jasur rahmon o'qidi nurli media mahsuloti